Beruniylik yurtdoshlarimiz uchun yana bir ajoyib yangilik. O'zlarimizning Beruniyda Beruniyli og'alarimiz toza gilam do'kon ochdilar va bu gilam do'kon haqida yodingizda bo'lsa, uylarına borib gilam tushirayotgan vaqtda mana shu gilamlarning tushirilishi haqida video ishladik. Endi hozir baholarni ko'ramiz. Bahoni xohlagan joy bilan orqani solishtirib kelaveradilar. Undan oldin manzilni tushuntirib o'taman, so'ng bahosi. Agar bahosi ma'qul bo'ladigan bo'lsa, bir zo'r joyi bor, bir sharti bor. Qarang, bu yoqdagi yurakchani qizartirib, ya'ni like bosib yaqinlaringizga berib qo'yasiz. Gilam eng arzoni shu yerda ekan deb aytib qo'yadigan bo'lsangiz, arzon joyda aytsangiz, menimcha nur ustuna elon nur bo'ladi. Manzilni ko'rsatib o'tib yuboring, so'ng bahoga qaytamiz. Ketdik. Bu gilam do'konning manzili o'zlarimizning Beruniy savdo markazi, ya'ni Giperning mana yoq tarafda o'ngdan birinchi eshik, bu yoq tarafimiz Mondo. Mondodan shunday kelganingizda mana birinchi eshik, bu yoqda gilamlar turibdi. Shunday kirdingiz, chap qo'lda qutlug' qadam kelin ko'ylaklari, o'ng qo'lda esa Beruniy gilam 777. Endi baholari bilan tanishib chiqamiz. Eng birinchi navbatda metrajlarning bahosidan boshlaymiz, og'a. Ayting. Bular Zilli degan gilam, Bobur. Do'konda, boshqa do'konlarda 145 mingdan sotilgan. Biz 135 mingdan qo'ydik bularni. Metr kvadrat. Metr kvadrat. 135 ming so'mdan. Xo'p. Buna Tabriz degan gilam. Buni 180 ming so'mdan sotib turibdi boshqa do'konlar. Biz 145 ming so'mdan qo'ydik buni. 145 ming so'mdan. 145 ming so'mdan. Bahoni solishtirib kelaveradilar. Bahoni solishtirib, любой yerdan solishtirib kelaversin. Arzonroq metrajingiz bormi? Mana bular bor. Necha so'mdan bular? 65 ming so'mdan qo'yamiz buni. Metr kvadrat Metr 65 ming kvadratini, so'mdan. ava. Xo'p. Mana gilamlarimizni 120 ming so'mdan sotib turibdi boshqa do'kondagilar. 90 ming so'mdan qo'yamiz. 90 ming so'mdan. Ava. Gap so'z bo'lishi mumkin. Mana baxmallar. Yuqoridagimi? Ava, yuqoridagi mana qizil baxmallar. Bularni 65-70 ming sotib turibdi. 55 ming so'mdan qo'yamiz. Metr kvadrat Metr 55 ming kvadrat, so'mdan. ava. Gap so'z bo'lishi Keyin mana mumkin. Madonna degan gilamimiz bu. Buni 45 ming so'mdan qo'yamiz metr kvadratini. Metr kvadrat Ava, 45 bular ming ham so'mdan. gilam, ava. 10 metr kvadrat 450 ming bo'ladi. Shunday bo'ladi, bo'lgan. Xo'p, tayin gilamlaringiz bormi? Tayin gilamlar mana. Endi tayin gilamlarni ko'ramiz. Yayin og'a. Bu qanday bo'ladi? Bu, Bobur, Zilli degan gilam bu. Voy voy. Qalin Jagancha gilam, bo'ladi. Zilli degan. 3 ga 4 bu. Xo'p. Buni 145 mingdan sotgan, 135 ming so'mdan qo'ydik buni. 135 ming Ava. so'mdan metr kvadrat. Bu Tabriz bu. Bundan ham qoldi. 189 ming so'mdan qo'yib qo'yibdi buni. Siz Bizlar necha so'mdan esa qo'yib berasiz? 145 ming so'mdan qo'ydik buni. 145 ming so'mdan. Ava. Nechagancha bo'ladi razmeri? 3,5 ga 5 bu. Bu Troya degan gilamimiz bu. 200 ming, 220 ming so'mdan sotib turibdi. Xo'p. 185 ming so'mdan qo'ydik bu gilamni. 220 sotilib turgan 185 ming so'mdan 185 ming qo'yibdi. so'mdan, ava. Bunun Bu yer razmeri solishtirib nechagancha kelaveradi. bo'ladi? Razmeri 3,5 ga 5 bo'ladi. Xo'p. Demak, 3,5 ga 5 razmer bo'ladigan bo'lsa, buning puli necha so'm chiqadi, og'a? 3 million 200 ming so'mga ana shu Troya gilamimizni xarid etsangiz bo'ladi. Endi buni sifati haqida bu yerda aytib tushuntiruv dim qiyin kelib turib, shuni bir qo'l ushlab ko'rasiz bo'ldi. Og'a, keyin qani ko'ring, qani. Gilamning качество si qalay, og'a? Ko'rib tursiz mana. Bu yoqlari ko'zalari qo'yilgan. Bu yoq tarafni bir ko'rishib turamiz. Oqshomgi videomizdan so'ng mijozlarimiz hozir shu yerda уже to'lib turibdi, kelib turibdilar. Va siz ham endilikda o'zimizning Giperda uzoqqa borib yurish, адрес nerda edi, звонить etib so'rab yurish shart emas. Giperda shunda eshikdan kirasiz, o'ng qo'lda Beruniy gilam 777 yozuv turibdi. Kelib turib, gilamlarda istalgan joyimiz bilan bahosini solishtirib, endilikda eng hamyonbop narxlarda o'zimizning Beruniydan, o'zimizning Beruniyli og'alarimiz ochgan do'kondan xarid etsangiz bo'ladi. Yaqinlaringizga videoni hozirdan o'zida berib qo'ying, sababi bunday arzon narxda ular ham bilishi kerak. Barchangizni kutib qolamiz. Beruniylik yurtdoshlarimiz uchun yana bir ajoyib yangilik.